Mahalla raislarini xalq ichidan saylab olish muhim siyosiy jarayon sanaladi. Joriy yil may oyida o'tkazilayotgan saylovda yurtimiz bo'ylab 9349 nafar mahalla raislari saylanishi ko'zda tutilgan. Tegishli qonunga muvofiq saylov kuni 18 yoshga to'lgan hamda mahalla hududida doimiy yashovchi fuqarolar saylash huquqiga ega bo'ladi. O'rta Chirchiq tumanidagi ilk saylov jarayonlari Farovon, Fayzobod, Yangi Turmush mahallalarida tashkil etildi. Farovon mahalla fuqarolar yig'iniga raislikka nomzodlar uchun saylov tumanidagi agrosanoat va transport kasb hunar maktabida bo'lib o'tdi. Erta tongdan mahalla ahli saylov o'tkaziladigan manzilda jam bo'lib, 3 nafar nomzoddan biriga yashirin tarzda ovoz berdi. Yangi Turmush mahalla fuqarolar yig'ini raisligiga nomzodlarni saralash 50-chi umumta'lim maktabi binosida bo'lib o'tdi. Dastlab yig'ilganlarga saylovni o'tkazish tartibi xususida batafsil ma'lumot berildi. Shaffof va oshkora tarzda tashkil qilingan saylovda Yangi Turmush mahallasining saylovga layoqatli barcha fuqarolari ishtirok etdilar. Tumandagi 3-chi sonli umumta'lim maktabi binosida bo'lib o'tgan Fayzobod mahalla fuqarolar yig'ini raisligiga nomzodlarni saylash jarayonlari shaffof tarzda olib borilayotganini kuzatish maqsadida Oliy Majlis Senati a'zosi, Xotin-qizlar va gender tengligi masalalari bo'yicha qo'mita raisi, Mudofaa va xavfsizlik bo'yicha qo'mita raisi, xalq deputatlari Toshkent viloyati kengashi kotibiyati bosh mutaxassisi hamda O'rta Chirchiq tumani hokimi ishtirok etdi. Bu yerda ham aholi vakillari nomzodlarni saralashda faollik ko'rsatdi. Har bir nomzod fuqarolarga o'zlarining dasturlari mazmunini so'zlab berdi. Yakuniy natijalarga ko'ra Fayzobod mahalla fuqarolar yig'iniga Rahmatulla Usmonov, Farovon mahalla fuqarolar yig'iniga Oltinoy Tajjenova, Yangi Turmush mahalla fuqarolar yig'iniga Ahmadjon Abduqodirov rais etib saylandi.